Assalomu alaykum. Yana bir bor hurmatli guruhimizni hurmatli a'zolari. Buni Karnika Zinger Ostrov Orolda urug'langan. Nisbatan Hanisga nisbatan ozroq jussasi kichkinaroq. 280 dollarga kelgan Karnika Zinger. Ostrov, ya'ni Orolda urug'langan, ota tomon, ona tomon genetikasi 100% ishonchli material. Orolda urug'langan Karnika Zinger. Juda ko'pchilikda obro'sini qozongan Karnika Zinger mana. Mashhur seleksioner Ran Krauterning materiali bu ham. Ancha obro'yi baland O'zbekiston bo'yicha. Bu ancha muncha odamlarning ishonchini qozongan. Mana Zinger 10-raqamli. Bu bugun endi qiziqqanlar bo'lsa tashlab qo'yamiz. Ozroq jussasi Hanisga nisbatan kichkinaroq. Kulrang sifatroq material mana. Kimga qiziqarli bo'lsa, ko'rib bemalol zavqlanishlaringiz mumkin. Ahli gruppa.